Bir kuni bozorga chiqsa, piyoz sotayotgan savdogar "Ya basal ahla minal asal" deb maqtayotgan ekan. Ey, bu piyoz asaldan ham shirin piyoz. Reklama u. Biz bu parvo ham qilmaymiz. Imom Avzoiy buni eshitib g'azablandida, subhanalloh. Bu kishi yolg'onni munboq deb biladimi? Endi bizni zamonamizda savdogarlarda, hunarmandlarda mana shu yolg'onga bo'lgan e'tiborni bir mulohaza qilib qo'yaylik. Bir mulohaza qilib qo'yaylik. Imom Voqidi aytadi, Imom Avzoiy kulmay qo'ygan ekan. Shuni sababini so'rashdi. Avzoiy kunlarning birida dedi: "Shu kunlardan avval kulib o'ynar edik. Ammo bizga odamlar iqtido qila boshlaganlardan keyin shu ishlar bizga to'g'ri kelmasligini angladik. U narsalardan ehtiyot bo'lishligimiz lozim." Ya'ni kulib hamma qatori yurar edim, ammo